O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Toshkent xalqaro aeroportida Koreya Respublikasining shimol bilan iqtisodiy hamkorlik bo'yicha qo'mitasi raisi Son Yon Gil boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi. Davlatimiz rahbari mehmonni samimiy qutlar ekan. Do'st Janubiy Koreya rahbariyati va xalqini joriy yil 27 aprel kuni Panmunjomda Koreyalar aro sammit muvaffaqiyatli o'tgani bilan yana bir bor tabrikladi. Ushbu tarixiy tadbir Koreya Respublikasi prezidenti Moon Jae-inning Koreya Xalq Demokratik Respublikasi bilan munosabatlarni yaxshilash, mintaqada xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlash, ishonch muhitini mustahkamlashga qaratilgan yangi shimoliy siyosatni ro'yobga chiqarish borasidagi qat'iy pozitsiyasi va sa'y-harakatlari tufayli samarali natijalar berayotgani alohida ta'kidlandi. O'zbekiston Respublikasi bilan Koreya Respublikasi o'rtasidagi strategik sheriklik va ko'p qirrali hamkorlik izchil rivojlanib borayotgani chuqur mamnuniyat bilan qayd etildi. 2017 yil noyabr oyida Janubiy Koreyaga oliy darajadagi tashrif yakunida erishilgan kelishuvlar ikki tomonlama hamkorlikni yanada yuksak darajaga olib chiqib, sifat jihatidan yangi mazmun, turli sohalarga doir aniq loyihalar va dasturlar bilan boyitdi. Suhbat chog'ida mamlakatlarimiz o'rtasida savdo-iqtisodiy, moliyaviy, investitsiyaviy, innovatsiya va gumanitar, jumladan ta'lim va sog'liqni saqlash sohalaridagi o'zaro manfaatli hamkorlikni yanada chuqurlashtirish istiqbollari muhokama qilindi. Shuningdek, xalqaro siyosat va mintaqaviy hamkorlikning dolzarb masalalari yuzasidan fikr almashildi. Son Yon Gil davlatimiz rahbariga samimiy qabul va tabrik uchun minnatdorlik bildirib, Koreya Respublikasi prezidenti Moon Jae-inning salomi va ezgu tilaklarini yetkazdi. Mehmon Koreya Respublikasi ulkan mintaqaning tinchligi, barqarorligi va izchil taraqqiyoti yo'lida O'zbekiston Respublikasi bilan keng ko'lamli va ko'p formatli sheriklikni yanada kengaytirish va mustahkamlashdan manfaatdor ekanini qayd etdi. Bugun janob prezident bilan uchrashuvda savdo-sotiq bo'yicha ikki tomonlama aloqalar, davlat rahbarlarining o'zaro ishonchga asoslangan do'stona munosabatlari, strategik hamkorlikni yanada mustahkamlash va uning doirasidagi istiqbolli yo'nalishlar yuzasidan suhbatlashib oldik. O'zbekiston va Koreya o'rtasida ishlab chiqilgan loyihalarni o'z vaqtida va to'la bajarilishini ta'minlash bu hamkorlikning asosiy prinsipial vazifalaridan sanaladi. Shuningdek, prezident Shavkat Mirziyoyev bilan O'zbekistonda tezyurar elektropoyezdlar harakatini yo'lga qo'yish va ayni yo'nalishda faoliyat yurituvchi Hyundai Rotte kompaniyasi bilan hamkorlik, bunda biznes doiralarining o'rni yuzasidan fikrlashdik. O'zbekiston telekanallari va Koreya Respublikasining KBS kanali bilan hamkorlikda teleseriallar yaratish masalasini ham muhokama qildik.